अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। जनाब मिस मुस्लिह मऊद रज़ी अल्लाह अन्हु duaning ahamiyeti hususida qanday qilib duo vositasida buyuk yutuqlarga erishish mumkinligini bayon qilar edilar. Buning tafsilotida Hazrat raziyallohu anhu gipnoz haqida gapirdilar va dedilar, gipnoz bilan shug'ullanadigan kishilar ham shu ilm vositasida odamlarda o'zgarish paydo qila oladilar. Lekin u o'zgarishlar vaqtinchalik va shaxsiy darajada bo'lib, ulardan foydali o'zgarishlar kelib chiqmaydi. Biroq duoga kelsak, agar shartlari va odoblari ila sodir bo'lsa, qavmlarning ahvollarini o'zgartiradi va isloh qiladi. Buning bayonida Hazrat radhiyallohu anhu Masih Maud alayhissalomning hayotlaridan Sufi Ahmadjon bilan bo'lgan voqeani zikr qiladilar. Men ham sizlarga Sufi Ahmadjon haqida uch hafta ilgarigi jumada uning qandoq qilib bir pirning suhbatida bo'lish uchun chiqqan riyozatlari, so'ng Junobimiz Masih Maud alayhissalom o'z davolarini e'lon qilishlaridan oldin u kishining martabalarini fahmlab, unda u kishiga ham hurmat paydo bo'lganini xabar bergan edim. Har holda hozir shuning tafsilotini Muslih Maud roziyallohu anhuning so'zlari bilan aytib beraman. Undan Masih Maud alayhissalom birovga gipnoz orqali ta'sir o'tkazishga bo'lgan munosabatlari qanday ekanligi ayon bo'ladi. Muslih Maud roziyallohu anhu aytadilar, gipnoz ilmi nima? U ba'zi bir fokuslarning nomidir. Duo esa osmonu yerni isloh qila oladigan quroldir. Masih Maud hali o'zlarini Masih deb e'lon qilmagan edilar, balki sufiylar va ulamolar orasida katta shuhrat qozongan Ibrahimi Ahmadiya kitoblarini ta'lif qilgan edilar xolos. Pir Manzur Muhammad va Pir Iftixor Ahmadlarining otalari Sufi Ahmadjon o'sha asrda Allohga yaqin kishilarning eng kattalaridan edi. Masih Maud alayhissalomning e'lonlarini o'qigach, u kishi bilan o'zaro xat yoza boshladi va u kishidan agar birar kun Ludhiyanaga tashrif buyursalar, oldinroq xabar berishlarini so'radi. So'ng ittifoqan o'sha kunlarning o'zida Hazrat alayhissalom Ludhiyanaga safar qildilar. Sufi Ahmadjon u kishining sharaflariga ziyofat uyushtirdi. Taomdan so'ng Hazrat alayhissalom uning uyidan
qaytayotgan vaqtda Sufi sahib ham u kishi bilan birga yurib bordi. Sufi Rattar Chattirdagi bir murshidning muridlari edi. U murshid yaqin o'tmishda Hindiston sufilari orasida buyuk obro'ga ega bo'lib, mintaqada mashhur edi. Zohidlik va taqvodan tashqari u kishi gipnoz ilmiga shu darajada ega ediki, namozning oxirida salom berish paytida o'ng va chap tomonida turgan namozxonlarga dam solar edi. Bundan katta ta'sir paydo bo'lib, kasallar shifo topar edilar. Men o'tgan xutbada sizlarga Sufi Ahmadjonning shu murshidga shogird ekanligi va uning tegirmon toshini 12 yil davomida aylantirib turganini aytgan edim. Sufi Ahmadjon yo'lda Masih Maud alayhissalomga dedi: "Men Rattar Chattirda murshidimga necha yil xizmat qildim va shundan so'ng undan shunday qudrat kasb qildimki, agar diqqatimni ortimizdan kelayotgan anavi kishiga jalb qilsam, ya'ni gipnoz orqali, shu ondayoq qulab tushadi." Masih Maud alayhissalom bu gapni eshitib to'xtadilar va hassalari bilan yer chiza boshladilar. Hazrat Muslih Maud roziyallohu anhu deydilarki, Masih Maud alayhissalomga xos bir shijoat holati paydo bo'lganida xuddi yerdan bir narsani ajratib olayotgandek hassalari bilan sekin yer chiza boshlar edilar. Qisqasi, Hazrat alayhissalom to'xtadilar va hassalari bilan yer titqilay boshladilar va dedilar: "Ey Sufi, agar u qulab tushsa, senga va unga bundan nima foyda?" Sufi haqiqatan ham Allohning ahlidan bo'lgani va Alloh taolo unga aql ato qilgani uchun unda bir bexudlik holati yuz berdi va dedi: "Bugundan boshlab bu ilmdan tavba qilaman. Menga ayon bo'ldiki, bu ilmning dinga aloqasi yo'q va u bir moddiy ishdir." So'ng bir e'lon berdi va unda bu ilm islomga xos emas va agar xohlasa har bir hindu yoki masihiy uni o'rganishi mumkin. Shuning uchun bugun e'lon qilamanki, mening har bir muridim uni islomning bir bo'lagi deb o'rganmasa, biroq uni moddiy ilm sifatida qabul qilsa mumkin, deb yozdi. Muslih Maud roziyallohu anhu deydilar: "Mening Alloh taolo unga o'tkir nazar bergan degan so'zimdan maqsadim, bizda buning buyuk isboti bo'lib, u ham bo'lsa Masih Maud alayhissalom Brohini Ahmadiya kitoblarini ta'lif qilgan paytlarida Sufi u kishining Masih Maud bo'lishlarini tushundi. Vaholanki o'sha paytgacha Hazrat alayhissalomga o'zlarining biron davoni e'lon qilishlari kashf bo'lmagandi. O'sha kunlarda Sufi hazratlari Masih Maud alayhissalomga xat orqali she'ri misra yozgandi. Bu she'rni avval ham sizlarga zikr qilgan edim. Uning ma'nosi: biz kasallar senga mushtoqmiz, bas Alloh haqqi sen Masih bo'l. Hazrat Muslih Maud deydilar: bundan bilinadiki, u kishi sohibi kashf bo'lgan va Alloh taolo unga mana bu kishi yaqinda Masih Maud qilib yuborilishini kashf qilgan. Lekin Masih Maud alayhissalom o'z da'volarini e'lon qilishlaridan oldin u kishi vafot qildi. Ammo bolalariga Mirzo Hazrat yaqinda bu da'vo e'lon qiladi, unga iymon keltirishdan kechikmanglar deya vasiyat qildi. Muslih Maud roziyallohu anhu uni yanada ko'proq tanishtirdilar va dedilar: birinchi xalifa roziyallohu anhu uning qiziga uylangan edi, ya'ni u kishining kuyovi edi. So'ng Muslih Maud roziyallohu anhu Masih Maud alayhissalomning majlislarida bo'lgan boshqa bir voqeani aytib beradi. Unda Alloh taolo qanday qilib o'zining elchisiga nisbatan gipnoz qo'llamoqchi bo'lgan kishini nafaqat umidsiz qilishini, balki mo'jiza ham ko'rsatishini aytib berdilar. Muslih Maud roziyallohu anhu deydilar: gipnoz bilan shug'ullanadiganlarning iroda quvvati iymonning iroda quvvati oldida hech narsa emas
Zira gipnozning iroda quvvati iymonning iroda quvvatini yenga olmaydi. Alloh taolo tomonidan ato qilingan iroda quvvati bilan insonning iroda quvvati orasidagi farq yer bilan osmonchadir. Yana dedilar, Masih Maud alayhissalom bir kuni bir majlisda mana shu masjidning sathida, ya'ni xutba o'qib turgan masjidi muborakda o'tirgan edilar. To'satdan Lahorning idoralaridan birida ishlovchi va gipnoz ilmidan xabardor bir hindu kelib qoldi. U Qodiyonga bir kishining uylanish marosimi munosabati bilan kelgan bo'lib, Hazrat Mirzo sohibga nisbatan gipnoz qo'llab, u kishini majlisda raqsga tushirish Alloh taolo panoh bersin va shu bilan u kishini noqulay vaziyatga tushirish niyati bilan kelgan edi. Hazrat alayhissalom bir Lahorlik Ahmadi bilan falonchi hinduga topshir deb xat jo'natgan edi. Shu voqeaning o'zini o'sha hindu shu Ahmadiga aytib bergan edi. Ahmadi xatni hinduga yetkazgach, undan so'radi: "Nega Hazrat alayhissalom senga xat jo'natdilar? Sening Hazrat alayhissalomga nima aloqang bor?" Shunda hindu bo'lib o'tgan voqeani aytib berdi. Men gipnoz ilmidan shu darajada xabardormanki, agar ot aravaga o'tirgan holimda yo'lovchilarga diqqatimni jalb qilsam, ortimdan aravaga ergashib kelaveradi. Vaholanki men uni tanimayman va u ham meni tanimaydi. So'ng dedi, hindu va oriylardan Mirzo Hazratning oriylarga qarshi ko'p kitoblar yozganini eshitgan edim. Shunda muhtaram Mirzoga gipnoz qo'llashni niyat qilgan edim va ichimda biror majlisda o'tirgan paytda diqqatimni unga jalb qilaman va muridlari oldida uni noqulay vaziyatga tushiraman dedim. So'ng Qodiyonga bir to'y munosabati bilan bordim va majlisga kelib, eshik oldida turib, muhtaram Mirzoga diqqatimni jalb qildim. Hazrat va'z qilib turgan edilar. Unga diqqatimni jalb qildim, lekin hech ham ta'sirlanmadi. Shunda ichimda uning iroda quvvati kuchli ekan dedim. Shundan so'ng unga ko'proq kuch ila diqqatimni jalb qildim va bu safar ham ta'sirlanmadi, balki gapirishda davom etardi. Uning iroda quvvati ancha kuchli ekan deb o'yladim. Shunda o'zimda barcha kuchim ila diqqatimni unga jalb qildim. Shu asnoda ro'parimda hujumga shay holatda turgan sherni ko'rdim. Boshqa bir joyda har safar sherni ko'rar edi va oxirgi martada esa unga hujumga shay holda ko'rindi deb kelgan. Qisqasi u dedi, sherdan qo'rqib payafzalamni oldimda u yerdan qochib qoldim. Eshikka yetgan paytimda muhtaram Mirzo muridlariga qaranglarchi, kim u dedi. Ortimdan zinopoyadan bir kishi tushib, meni masjidning tashqarisida ushladi. O'sha paytda juda qo'rqib turganim uchun unga iltimos, meni qo'yib yubor, chunki men juda qo'rqib turibman. Yaqinda men o'zim Hazrat Mirzoga bo'lgan voqeani yozib jo'nataman degach, u meni qo'yib yubordi. Keyinroq Hazrat Masih Maud alayhissalomga bo'lib o'tgan voqeani yozdi va sizning martabangizni bilmaganimdan haqqingizga juda jur'at qilibman. Meni kechiring dedi. Hazrat Muslih Maud roziyallohu anhu deydilar, Miya Abdulaziz Mo'g'ul, Lahorlik. E'tibor bering, uning oila a'zolaridan ko'plari hozir bu yerda, ya'ni Angliyada yashamoqdalar. U kishi bizlarga bu bir voqeani hikoya qilib berdi. O'sha hinduga nega Hazrat Mirzoni ham gipnozdan xabari bor, lekin sendan ham ko'proq deb o'ylaysan dedim. U dedi, bu amri maholdir. Zira gipnoz qilish uchun komil suratda diqqatni jamlash va gapirmaslik kerak. Lekin Hazrat Mirzo o'sha paytda odamlarga va'z qilib turgan edi. Shundan bildimki, uning iroda quvvati yerdan emas, balki samovidir.
Hazrati Muslih Maud roziyallohu anhu deydilar, demak Alloh taolo insonga uning komil iymoni natijasida beradigan iroda quvvati bilan insonda umuman mavjud bo'lgan iroda quvvati orasida katta farq bor. U Alloh taolo tomonidan ato qilingan iroda quvvati qarshisida bolalar o'yinchog'i kabidir. Xuddi sehrgarlarning ilonlari Musa alayhissalomning hassalari oldida mag'lub bo'lgani kabi Allohning ilohiy iroda quvvati Allohning suyukli bandalariga tajalli qilganida insoniy iroda quvvati uning qarshisida chang to'zonga aylanadi. Boshqa bir munosabatda Hazrat Muslih Maud roziyallohu anhu ummatning taraqqiy topishi uchun zarur bo'lgan ishlar va Masih Maud alayhissalomning Nabiy sallallohu alayhi vasallamga bo'lgan rashqlarini bayon qilib deydilar. Ummatning taraqqiy topishi uchun barcha masala va e'tiqodlarga aloqador hamma haqiqatlarni tasdiq qilish kerakdir. Shuning uchun masalan kishi Masih alayhissalomning vafotini tasdiq qilib, shu kifoyadir deyishi joiz emas. Balki nega uning vafotini tasdiq qilish zarur deb fikrlashi kerak. Masih alayhissalomni tirik deb e'tiqod qilishning bizga qiyin tomoni shundaki, bu narsa Masih alayhissalomning payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan afzal ekanligini ta'kid qiladi. Bu esa islomning e'tiqodlarining xilofidir. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam butun olamni isloh qilishga qoyim bo'lgan yagona payg'ambardir va birorta payg'ambar u kishining martabalariga yetmagan va yetmaydi ham. Shuning uchun bir lahza ham Masih alayhissalom payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan afzal ekanligini tasavvur qilish amri maholdir. Lekin Nabiy sallallohu alayhi vasallamning yerga qo'milganlari va Isa alayhissalomning 4-chi osmonda o'tirishlari islomga nisbatan katta haqoratdir. Biz uchun Masih alayhissalomni tirik deb e'tiqod qilishning qiyin ekanidagi ikkinchi masala shuki, bu Alloh taolaning yagonaligiga nisbatan haqoratdir. Mana shu ikki sababgina bizning fikru zikrimizni Masih alayhissalomning vafotiga jam qiladi. Shu sabablar bo'lmaganida Masih alayhissalomning yerdami, osmondami ekanligi bilan ishimiz yo'q. Lekin u kishi alayhissalomning osmonga ko'tarilishi Muhammad sallallohu alayhi vasallam islom va Allohning yagonaligiga nisbatan hurmatsizlikni ifodalaydi. Xo'sh, qanday qilib biz bu e'tiqodga rozi bo'la olamiz? Biz Masih alayhissalom Muhammad sallallohu alayhi vasallamdan afzal edi degan so'zga toqat qila olmasak, bu e'tiqoddan qanday rozi bo'laylik? Hazrat Muslih Maud roziyallohu anhu davom etib deydilar, Ahmadiy birodarlarimizni Masih alayhissalomning vafoti masalasida munozara qilib, unga dalillar keltirganlarida umumiy holatda shijoatga ega emasliklarini ko'ramiz. Balki uni oddiy bir gapdek so'ylaydilar. Lekin biz Masih Maud alayhissalomning vafoti masalasida gapirilganda shijoatdan titrab ketganlarini ko'rganmiz va tavushlari shundayin bir buyuklik kasb qilar ediki, go'yo u Masih alayhissalomning tirik ekanligi e'tiqodini go'shtni qiymalar edi. O'sha paytda holatlari tamoman o'zgarib ketar edi va qattiq shijoat bilan olimning taraqqiy topish yo'liga katta xarsang tosh to'shgan edi va biz uni uzoqqa olib tashladik. Olim zulmat tubiga tushishga yaqin edi va biz uni nurga olib chiqdik der edilar. Shu gap asnosida tavushlarida qattiq hayajonni sezar edik va bizlarga go'yo Masih Isa alayhissalom payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan u kishining buyukligini o'g'irlab taxtiga o'tirib olgandek
va Masih Maud alayhissalom esa payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning taxtini Masih alayhissalomdan qaytarib olishga harakat qilayotgandek tuyular edi. Masih Maud alayhissalomning Nabiy sallallohu alayhi vasallam uchun g'ayrat shijoatlari ana shundoq edi. Lekin ajablanarlisi shuki, bugungi mullalar bu inson haqida u o'zini Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan ustun qo'yar edi yoki u Ahmadiyatni islomdan ustun qo'yar edi deydilar. Alloh panoh bersin. Masih Maud alayhissalom agar Alloh taolo birovni oliy martabaga ko'tarsa, qanday qilib unga yo'l ko'rsatishi va odamlarning qalblaridagi sirlarini unga ochishini bayon qilgan edilar. Muslim Maud roziyallohu anhu deydilar, agar Alloh taolo bandani oliy maqomga ko'tarsa, uni hidoyat qilish va unga yo'l ko'rsatishni o'zi boshqaradi. Shunda u yashirin hidoyatdan shunday narsaga erishadiki, uni biz vahiy deb ayta olmaymiz va vahiy emas ham deya olmaymiz. Uni biz vahiy deya olmaymiz, chunki u so'zlardan iborat emas va vahiy emas ham deya olmaymiz, chunki u amaliy suratdagi vahiy bo'lib, Alloh taolo bandaning qalbiga nurini tushirib, u nur unga ishlarning haqiqatlarini kashf qiladi. Biroq bu holatda biror kalima yo'qdir. Hazrat raziyallohu anhu davom etib deydilar, ba'zida Alloh taolo bandasiga bir ishning haqiqatini ravshan ochib beradi va bu kashf deb nomlanadi. Masih Maud alayhissalom deydilar, ko'p kishilar mening oldimga kelganlarida ichlaridan chiqayotgan nurni ko'raman va uning vositasida ularning yaxshi va yomon tomonlarini bilib olaman. Biroq menga ularning ayb va nuqsonlarini o'zlariga aytishimga ruxsat berilmaydi. Allohning qonunlaridan biri shuki, u zot birov to botinidagi narsani o'z amali bilan ta'kidlamasa, uni gunohkor hisoblamaydi. Shu qonunga muvofiq payg'ambarlar va ularning soyalarining odatlari shuki, odamlarga kishining botinidagi aybu nuqsonini aytmaydilar, toki o'zi amali orqali uni ko'rsatsin. Hazrat Muslim Maud roziyallohu anhu Alloh taolo qanday qilib o'zining suyukli bandalarining haq ekanligini ta'kidlab, boshqalarga ham mo'jizalar ko'rsatishni bayon qiluvchi bir voqeani aytib berdilar. Bu voqea ahmadiy bo'lmaganlarning biri bilan sodir bo'lgan. Hazrat raziyallohu anhu deydilar, bizlarning qanday qilib ba'zi kishilarning jismidan boshqalarga ko'rinadigan nur chiqishi mumkin degan gaplarga kelsak, buning sababi shuki, odamlar bu kabi mo'jizalarni zohiriga qo'yadilar, lekin ular uni kashf deb hisoblaganlarida bu kabi vasvasalarga tushmasdilar. Musa alayhissalomning zamonlari bizlardan juda uzoqdir, lekin biz Alloh taolaning shu asrda mo'jizalar ko'rsatib, unda kashf ko'ziga ega kishilar Allohning nurlarini zohirda ifodalanganini ko'rdilar va bu ruhoniy kayfiyatdan lazzat topdilar. 1904-yilda Masih Maud alayhissalom Lahorga safar qildilar va u yerda bir jamoa odamlarga xutba o'qidilar. O'sha yerda ahmadiy bo'lmagan birodarlardan biri Shayx Rahmatulloh advokat mavjud edi. U dedi, Hazrat Masih Maud alayhissalomning xitoblari asnosida nurli bir ustun u kishining boshidan chiqib osmonga yetganini ko'rdim. Men bilan birga do'stlarimdan biri o'tirgan edi. Unga qara, bu nimadir dedim. U qarab darhol, bu nurli ustundir. Hazrat Mirzoning boshlaridan chiqib osmonga yetgan dedi. Bu manzara Shayx Rahmatullohga katta ta'sir ko'rsatdi va o'sha kunning o'zidayoq Masih Maud alayhissalomga bayt qildi. Mana shular odamlar ko'rib iymon keltirgan mo'jizalar bo'lib,
ish faqat shular bilan cheklanmagan, balki hozirgi kunga qadar Alloh taolo ko'rsatib kelayotgan yana ko'plab mo'jizalar bor. Bu haqda o'tgan jummadan avvalgisida shu mo'jizalar haqidagi voqealarni o'qib bergan edim. Hazrat Muslih Maud roziyallohu anhu Masih Maud alayhissalomning majlislarida bo'lib o'tgan bir voqeani aytib berib deydilar. Birodarlardan biri Masih Maud alayhissalomga singlimga jin kirib qolgan deb xat yozganini yaxshi eslayman. Jamiyatimizda va arablarda ham keng tarqalgan jinlar odamlarga kiradi degan bir fikr bor. Jinni chiqarish uchun o'sha jin kirib qolgan deb gumon qilingan odam qattiq va ko'p qiynoqlarga duchor qilinadi. Ba'zi holatlarda esa o'ldiriladi. Nima bo'lganda ham bir kishi Masih Maud alayhissalomga singlisiga bir jin kirib qolgani va o'sha jin Masih Maud alayhissalomga iymon keltirishga tayyor ekanligini xabar berganini aytdi. Shunda Masih Maud alayhissalom o'sha kishiga xat yuborib, unda jinga quyidagi risolani yetkaz. Miskin bir ayolni nega qiynaysizlar? Agar shu ishni qilish shart bo'lsa, unda Mulla Muhammad Husayn Batalviy yoki Mulla Sanoullarni qiynanglar. Bir miskin ayolni qiynashdan ne foyda olasizlar deb yozdilar. Muslih Maud roziyallohu anhu deydilar, jinlarning omma odamlar ishonib yurgan turi mavjud emas. Jinlarning mavjudligiga e'tiqod qilmaydigan ingliz madaniyatini qabul qilgan odamlar bo'lishi mumkin. Biroq mo'min kishi aqli unga nima deyotgani bilan ishi yo'q. Balki uni qiziqtiradigan narsa Qur'onning nima deyotganidir. Mo'min kishi ana shu tarzda fikrlashi kerak. Agar Qur'oni Karim odamlar ishonib yurgan turi mavjud deb aytsa, unga ishonamiz va uni tasdiqlaymiz. Ammo odamdan boshqa jin yo'qligi Qur'ondan isbotlansa, uni qabul qilish kerak. Qisqasi, biz mo'minlar barcha holatlarda Qur'on aytadigan narsaga ishonamiz. Ishonishimiz zarurdir. So'ng qanday qilib Alloh taolo o'z suyuqli bandalarini aziz va ulug' qilish uchun jinnilar bilan tutadigan yo'liga boqinglar. Bu kabi ko'plab voqealarni eshitganmiz. Muslih Maud roziyallohu anhu ham shunga o'xshash voqeani aytib bergan edilar. Shu ma'noda dedilar, Masih Maud alayhissalom bir kuni Lahorga safar qilganini rivoyat qilar edilar. Ba'zi birodarlar u yerda bir devona kishi borligi va uning ziyoratiga borishimiz kerakligini aytdilar. Boshqalar esa bu fikrga qarshi chiqib, u yomon haqoratlar sochib tashlaydi. Shuning uchun u yerga bormasligimiz kerak dedilar. U yerga borish tarafdorlari Masih Maud alayhissalomga sizga ilhom tushib turadi. Ko'raylikchi, o'sha majzub nima der ekan dedilar. Go'yo Masih Maud alayhissalomning ilhomlarini sinashning yagona me'yori o'sha yerga borishlik. Bu fikrni Masih Maud alayhissalom umuman rad qildilar. Lekin birodarlarning qistovi natijasida har holda bordilar. Masih Maud alayhissalom deydilar, o'sha kishiga yetib borganimizda qattiq haqoratlar sochib turganidan keyin darhol haqoratlashdan to'xtadi. Unda bir handalak bo'lib uni menga berdi va buni sen uchun nazar qildim dedi. Faqat zohiriy ishlarga boquvchi kishilarning unga e'tiqodlari ziyoda bo'ldi. Lekin Masih Maud alayhissalom u jinni dedilar. Ba'zida jinnilar aqlli kishilar ko'rmaydigan narsalarni ko'radilar. Chunki jinni dunyodan uzilgan bo'ladi va ahyonda g'aybiy narsalarni ko'radi. Endi sizlarga Muslih Maud roziyallohu anhuning Masih Maud alayhissalomning oyat mo'jizalari haqida aytganlarini taqdim qilaman. It qopgan bir kasalning shifo topgani borasidagi bir mashhur voqea bor. Muslih Maud roziyallohu anhu shu haqda so'ylab dedilar, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning zamonlaridagi barcha voqealar saqlanib qolmaganidan hozirda shu turli misollarni topishimiz qiyin. Lekin u kishi sallallohu alayhi vasallamning hayotlarida yuzlab, balki minglab bu kabi misollar bo'lishi kerak. Biroq Masih Maud alayhissalom zamonlarida xudosizlik ildizini kuritishning zarurati qattiq bo'lgani uchun va o'z navbatida samoviy mo'jizalarga
katta ehtiyoj bo'lganida Alloh taolo u kishi orqali ko'plab oyat mo'jizalar ko'rsatdi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam orqali namoyon bo'lgan oyat mo'jizalarni shunga qiyoslashimiz mumkin. Shunga misol qilib Abdul Karim ismli shaxsga aloqador voqeani taqdim qilaman. U Qodiyondagi madrasada ta'lim olar edi. Tasodifan uni quturgan it qopib oldi. U muolaja uchun Kasoli shahriga yuborildi. Boshida muolaja yaxshi ta'sir qildi, lekin Qodiyonga qaytib kelgach bir necha kundan so'ng kasal qaytaladi. Shunda Kasoli shahriga davosini topish uchun telegramma yuborildi. U yerdan shunday javob keldi: afsus, Abdul Karimga hech narsa qilib bo'lmaydi. Uning kasali haqida Masih Maud alayhisalomga xabar berildi. O'sha paytlarda jamoa yosh va boshlang'ich davrida bo'lganidan hamda mazkur yigit ta'lim olish uchun uzoq mintaqadan Haydaroboddan kelgani uchun Masih Maud alayhisalom qalblarida unga nisbatan kuchli shafqat tuyg'usi paydo bo'ldi. Hazrat alayhisalom uning shifosi uchun xos bir diqqat ila duo qildilar va dedilar: u juda qoloq bir mintaqadan kelgan. Uning bu tarzda o'lishi menga yoqmaydi. Boshqa bir maqomda quyidagi ma'noda dedilar: anasi uni butun muhabbat va shavq ila uzoq bir mintaqadan faqat dinni o'rgansin deb jo'natgan. Mana shu holat ham uning uchun duo qilishda qalbimda alam va iztirob paydo qildi. Duoning natijasi shu bo'ldiki, kasallik qaytishiga qaramay Alloh taolo unga shifo berdi va holanki inson yaratilishidan buyon bu kabi kasal shifo topmagan. Bu o'sha paytda tibbiyot tarixi aytgan gap edi. Muslim Maud roziyallohu anhu deydilar: qarindoshlarimizdan biri tabib bo'lib ishlaydi va haligacha kasbini davom ettirmoqda. U menga tibbiyotni o'rganayotgan zamonidagi bir voqeani aytib berdi. U o'z hamkasbi bilan Allohning mavjudligi masalasida bahs qilar edi va mazkur voqeani duolarni eshitib ijobat qiluvchi Allohning bor ekanligi hamda mazkur kasal faqatgina shunga binoan shifo topganligini dalil sifatida taqdim qildi. Allohning borligiga ishonmaydigan uning hamkasbi bu kabi kasallar shifo topishi mumkin. Buning ajablanarli joyi yo'q dedi. Ahmadiy talaba deydiki, baxtli tasodifga ko'ra bir professor shu fakultetda it qopgan kishining holati mavzusida leksiya o'qiyotgan edi. Lektor leksiya o'qish uchun turganida bu kasalning muolajasi u qaytalanmasdan oldin amalga oshmog'i va muolajaga darhol kirishmoq kerakligiga diqqatni jalb qila boshladi. Ahmadiy talaba deydi, ishni ko'proq izohlanishini so'rab, ba'zi kishilar kasallik qaytalagandan keyin ham kasal shifo topishi mumkin deb aytadilar dedim. Shunda lektor menga baqirib, bu hech qanday holatda bo'lishi mumkin emas. Kim shunday desa ahmoqdir dedi. Muslim Maud roziyallohu anhu deydilar, o'sha paytgacha u kasallikka foydali muolaja yo'q edi. Zira ilgari bu hol qat'iyan ro'y bermagan. Lekin Alloh taolo Abdul Karimga Masih Maud alayhisalomning duolari bilan shifo berdi va u hozirgacha tirikdir. Bundan bilinadiki, bu tabiiy qonunning ustida shifo berishga qodir hokim bor. So'ng Muslim Maud boshqa voqeani aytib berayotib deydilar: bir kuni Amerikadan ikki erkak va bir xotin kelishdi va erkaklardan biri Masih Maud alayhisalom bilan u kishining iddaolari borasida bahs munozara qila boshladi. Kalom asnosida gap nosralik Isa haqida bordi va u kishi u iloh edi dedi. Masih Maud alayhisalom dedilar: uning ilohligiga qanday daliling bor? U dedi, u mo'jizalar ko'rsatgan. Shunda Hazrat alayhisalom dedilar: men ham mo'jizalar ko'rsataman. U kishi ko'rsat bo'lmasa dedi. Hazrat alayhisalom dedilar: sening mavjudligingning o'zi mening mo'jizamdir. Bundan ajablanib u kishi dedi: qanaqasiga? Hazrat alayhisalom dedilar: Qodiyan juda kichkina bir qishloq edi va unda eng oddiy oziq-ovqat ham yetarli emas edi. Hatto narxi 1 rupiya turadigan un ham unda yetarli emas edi. Balki agar birov unga ehtiyoji bo'lsa, bug'doyni tegirmonda yanchishga majbur bo'lardi. Shunda Alloh taolo menga ismimni olimga tarqatishi va shuhratim dunyoning chekkalarigacha borishini, mening oldimga har tomondan odamlar kelishi, bu yerda ular uchun odim
bu yerda ular uchun dam olish va qulaylik sharoitlar yetarli bo'lishini berdi. Alloh taolo deydi: "O'ydim chuqur va olis yo'llardan keladilar. Endi bu odamlarning ko'plab kelishi tufayli yo'llar qanchalik chuqurlashib qolgan. Masalan, Batoladan Qodiyanga keluvchi ko'chani ol. Hukumat o'tgan yilning o'zida uni tekislashga 2000 rupiya sarfladi. So'ng unga Masih Maud alayhisalom dedilar: "Mening oldimda Amerikadan kelgansan. Endi aytchi, men va sen oramizda sobiq aloqa bormi?" Iddio qilishimdan oldin biror kishi meni tanimasdi. Bugun esa mening oldimga juda uzoq masofadan o'zing kelding. Mana shu mening haqligim alomatidir. Muslim Maud roziyallohu anhu deydilar: "Hozirgacha yaxshi eslayman, o'sha mazkur shaxs gap asnosida Masih Maud alayhisalomdan mo'jiza ko'rsatishni so'raganida barcha odamlar hayron qolishi va ichlarida Masih Maud alayhisalom unga ne deya javob bersa ekan dedilar. Barchalari endi Hazrat alayhissalom mo'jizalarning mohiyati va qanday qilib ro'yobga chiqishi haqida xutba qilsalar kerak deb o'yladilar. Lekin u gapni tugatib Masih Maud alayhissalomga urdu tiliga tarjima qilinishi bilanoq mazkur javobni berdilar. Muslim Maud roziyallohu ta'ala anhu deydilar: "Bu ish bir qarashda kichkina bo'lib ko'rinsa-da, biroq hammaning ham aqli bunga yetmaydi. Aqlni ishlatmaydigan kishi aytishi mumkin, bu qanday mo'jiza bo'ldi. Lekin ko'zlari ochiq aql va idrokni ishlatadiganlar buning katta mo'jiza ekanligi va haqiqatni qabul qilishni xohlovchi kishi uchun bu kifoya ekanligini biladilar. Masih Maud alayhissalom mening haqligim uchun 10 minglab mo'jizalar zohir bo'lgan deb yozgan edilar. Men esa u kishining haqliklari uchun son sanoqsiz mo'jizalar zohir bo'lgan deyman. Shularga qaramasdan ba'zi nodonlar Mirzoning ilhomlari sanog'i bu qadar bo'lmasa, qanday qilib uning mo'jizalari bu songa yetishi mumkin deydilar. Lekin aqlli va farosatli kishilar 10 minglab mo'jiza bir vahiy orqali zohir bo'lishi mumkinligini yaxshi biladilar. Yana bir kishi haqidagi mashhur kissa bor. U akasining o'g'illariga dedi: "Ertaga sizlarga laddu degan halvo beraman." Uni pishirish uchun minglab, balki 10 minglab kishilar ishtirok qilganlar. Keyingi kuni taom yemoq uchun o'tirganlarida o'sha halvadan yeymiz degan umidda biron narsa yemadilar va amakilaridan o'sha ladduni olib kelishini so'radilar. Shunda u oddiy laddu halvasidan bir bo'lakcha chiqardi va "Sizlarga va'da qilganman, laddu halvasi mana shu" deya oldilariga qo'ydi. Buni ko'rib qattiq hayratga tushdilar va qanday qilib uni pishirishda 10 minglab odamlar ishtirok qilishi mumkin deb so'radilar. Shunda amakilari ularga: "Hozir sizlarga aytaman, qog'oz qalam olinglarda qanday qilib 10 minglab odamlar ladduni pishirishda ishtirok qilganini yozinglar" dedi. So'ng dedi: "Uni pishirgan halvapaz uning tarkibiy qismlarini bir necha kishidan sotib olgan. Tarkibiy qismlarni pishirishda esa minglab odamlar ishtirok qilishgan. Masalan, shakarni olaylik. Uni ishlab chiqarish uchun qancha kishi kuch sarflagan. Ba'zilar shakarni maydalashgan, ba'zilari shakar qamish foyalarini siqishgan, ba'zilari uni daladan olib kelishgan, ba'zilari uni sug'orishda va yerni haydashda ishtirok qilishgan. Bundan tashqari bu ishda qo'llanilgan plugning yog'ochi va metallini yasashda ko'p kishilar ishtirok qilishgan. Shunday qilib har bir narsada ishlaganlarning soni sanab chiqsa katta songa yetadi. Shakardan tashqari ladduni pishirishda uni ham ishlatilgan. Endi uni tayyorlaganlar soni belgilan va menga xabar bergancha uni pishirishda ishtirok qiluvchilarning soni o'sha sanoqqa yetmaydimi? Akasining o'g'illari unga "Ha, gapning to'g'ri" dedilar. Bu nozik masalani bolalar idrok qilishmadi. Biroq o'sha oqil kishi uni idrok qilgandi va ladduning bir bo'lagini pishirishda minglab kishilarning kuchi sarflaganini ko'rar edi. Bu kishi ularga dunyoviy nasihat qilgandi, lekin ruhoniy ulamolar va solihlar ham shu kabi ish tutadilar.
Shu o'rinda Muslim Maud roziyallohu anhu Mirza Mazhar Jonaning voqeasini aytib berdilar. Mirza Mazhar batolalik bir kishiga 2 bo'lakcha laddu halvasidan bergandi. U esa ularni bir varaqaga og'ziga qo'yib yeb yubordi. Bir ozdan so'ng u kishidan halvalarni nima qilding deb so'radi. U dedi, u yedim dedi. Shunda Mirza Mazhar qattiq ajablanib, ularni yedingmi deb so'radi. U esa ha, yedim dedi. Shunday qilib savolini takrorlar edi va ajablanib, ularni shunday tezlik ila yedingmi deya so'rar edi. Shunda u kishining xayoliga Mirza Mazhar Jonaning qanday qilib ladduni yeyishini ko'rishim kerak degan fikr keldi. Tasodifan bir kishi bir necha laddu bo'lakchalari bilan kelib qoldi. Shunda Mirza Mazhar ulardan bir bo'lagini olib oldidagi idishga qo'ydi va undan kichkina bir bo'lakchasini olib o'ziga o'zi, men bir haqir banda bo'lsam-da, Alloh taolo menga o'z ichiga ko'plab narsalarni olgan ne'matini yubordi. Qancha kishilar uni pishirishda ishtirok qilganlar, shunday ne'matni Alloh taolo men kabi bir haqir kishiga yubordimi deya gapirib ketdi. Shu kabi gaplarni o'ziga o'zi gapirishda davom etdi. O'zining xohisorligini eslay boshladi va Parvardigoriga shukronalar qilib hamd va sano aytdi. Peshin namozidan keyin to asr namoziga azon aytguncha shu holda davom etdi. Halbuki og'ziga faqat bir bo'liq laddudan solgan edi. Xolos, shunda qolganini tark qilib tahoratga turdi. Muslim Maud roziyallohu anhu deydilar, qiziq, nega bunday qildi? Chunki u ladduning bir bo'lakchasida Alloh taolaning minglab oyat mo'jizalarini ko'rar edi. Endi har bir kishi ladduning 4 yoki 5 yoki 10 yo esa 20 bo'lakchasini juda katta tezlikda yeyish imkoni bor. Biroq Mazhar Jona nisbatan uning Mazhar Jonaga nisbatan uning bir bo'lakchasi ham shunday og'ir ediki, uni yeyish uning belini sindirardi. Shunday qilib Alloh taolaning inomlarini zikr qilish orqali insonning aqli kichkina narsadan ulkan narsa paydo qiladi. Ammo nodonlik esa katta ko'ringan narsani kichkina qilib qo'yadi. Xuddi shu kabi katta ko'ringan narsalarni kichkina qiladi va nodonlik esa oddiy va zig'ircha narsani ulkan qiladi. Shuning uchun oqil kishi kichkina bo'lib ko'ringan narsada buyuk mo'jizalarni ko'rishi mumkin, ammo nodon kishi hatto ulkan va buyuk narsalarda ham hech narsa ko'ra olmaydi. Hazrat Masih Maud alayhisalom aytar edilar, mening haqligim uchun 10 minglab mo'jizalar zohir bo'lgan. Bu tamoman sahih narsadir. Muslim Maud roziyallohu anhu deydilar, balki men aytamanki Alloh taolo u kishi alayhissalomning haqliklari uchun son-sanoqsiz mo'jizalar ko'rsatdi. Lekin qiziq, Alloh taolo bu mo'jizalarni kim uchun zohir qildi? Ular oqillar uchundir. Agar biron kishi bu yerga Hazrat alayhissalomning haqliklarining oyat alomatlarini ko'rish uchun kelsa, Qodiyondagi mana shu binolarning ba'zilari u kishi alayhissalomning haqliklariga oyat alomat bo'ladi. So'ng Ahmadiya bozoridan keyingi binolarni oling. Ular bino qilinmasdan oldin ularning yer maydonlari tayyor qilingan edi. Bu yerga har bir qop to'proq mo'jiza shaklida tashlangan. Chunki bu makon shunday botqoq ediki, unga hatto fil g'arq bo'lishi mumkin edi. Shu makon unga to'proq tashlab to'ldirilgan. So'ng ustiga uylar qurilgan. Bundan tashqari Qodiyonning shimol tomoniga chiqsangiz, u yerda sizlarga ko'rinib turgan baland va ulug'vor binolarning har bir g'ishti va ulardagi shuvoqning har bir zarrasi Masih Maud alayhissalomning haqliklariga oyat alomatdir. Qodiyonda yurgan barcha odamlar, Hindu bo'lsin yoki Sikh yoki Ahmadiylar yoki boshqalar, barchalari Hazrat alayhissalomning haqliklarining oyat alomatidir. Ahmadiylar ham mo'jizadir, chunki ular Masih Maud alayhissalomning haq ekanliklarini ko'rgach, uylarini tark qildilar va bu yerga kelib qaror topdilar. Ahmadiylardan boshqalar esa Masih Maud alayhissalom o'z davolarini e'lon qilmaslaridan burun ularning yashash tarzlari va liboslari hozirgidek emas edi. Ularning sallalari, ko'ylak ishtonlari, binolari va mol-mulklari hozirgidek emas edi. Qodiyonning bugungi taraqqiyoti ham Hazrat alayhissalomning haqliklariga dalildir. Agar odamlar bugungi kunda Qodiyonni ziyorat qilsalar, u Masih Maud alayhissalomning shahri bo'lgani uchun ziyorat qiladilar. U yerga aholisi soni oshib borayotgan va boshqa shaharlarga o'xshab kengayib va rivojlanib borayotgan shahar bo'lgani uchun bormaydilar.
shaharning tijoratlari rivojlansin uchun Masih Maud alayhissalom asos solgan jalsaning vaqtini har yili tekshirib boradilar. O'sha shaharda Ahmadiy bo'lmaganlarning ham iqtisodiy va moddiy taraqqiyotlari Masih Maud alayhissalomning fazilatlari tufayli amalga oshadi. Nima bo'lganda ham Masih Maud alayhissalom o'z iddaolarini e'lon qilgach, odamlar u kishining oldiga keldilar va shunday kelib Ahmadiy bo'lmaganlar ham ular hamnishini badbaxt bo'lmagan qavmdir so'ziga muvofiq bu ne'matlardan foydalandilar. Mana shu ishlarning barchasi Hazrat alayhissalomning haqliklariga oid alomatdir. Muslih Maud roziyallohu anhu deydilar, uzoq fikr qilishga hojat yo'q, balki mana bu masjidga qaranglar. Uning binosi, yog'ochi va ustunlari barchasi mo'jizalardandir. Chunki ular Hazrat alayhissalomning da'volaridan oldin mavjud emas edi, balki bularning barchasi undan keyin bino qilindi. Ularning har biri Alloh taolo har yili ko'rsatadigan mo'jizalardir va o'zi xohlagan vaqtgacha ko'rsatadi. Masih Maud alayhissalomning haqliklarining mo'jizalarini 10 minglab deb chamalash yengil ishdir. Yo'q, undoq emas, balki ular shu darajada ko'pki, insonning toqati uni sanashga yetmaydi. Uni Allohdan boshqasi sanay olmaydi. Bu mo'jizalar iymonimizning kuchli bo'lishiga sabab bo'ladi. Ular mazkur oyatga muvofiq Hazrat radhiyallohu anhu ishora qilgan oyat, u kishi o'z xutbasining boshida o'qigan oyat bo'lib tarjimasi budir. Va kimki Allohning muqaddas oyat alomatlarini hurmat qilsa, albatta bu narsa qalblarning taqvodorligi belgisidir. Bu yerga bu mo'jizalarning soni qancha ekanligini va o'zining ham mo'jiza ekanligini ko'rish uchun bu yerga keluvchilarning ko'zini ochib bizlarga yo'l ko'rsatadi. Bugungi kunda dunyoda tarqalgan Ahmadiylar, Ahmadiya musulmon jamoasining masjidlari, markazlari, universitetlari, maktablari, kasalxonalari odamlarning Ahmadiylarni qadrlashlari va ularni hurmat qilishlari ham o'sha mo'jizalardandir. Bas kimning ruhoniy ko'zi bo'lsa, ularni ko'rsin. Muslim Maud roziyallohu anhu deydilar, yaxshi eslayman. Bir kuni mullalardan biri Masih Maud alayhissalomga kelib dedi, oldinga sendan mo'jiza ko'rish uchun keldim. Hazrat alayhissalom kulib dedilar, vahiy haqiqati kitobimni o'qi. Shunda Alloh taolo meni qo'llab-quvvatlash uchun qancha mo'jizalar ko'rsatganligini bilib olasan. Xo'sh, o'sha mo'jizalardan nima foyda ko'rding? Boshqa mo'jiza ko'rish uchun kelibsan. E'tibor beringlar. Vahiy haqiqati bir necha daqiqalarda zahir bo'lgan mo'jizalarni o'z ichiga olgan. Shuning uchun agar biron kishida bir necha daqiqa orasida mo'jiza sodir bo'lsa, u holda u kishini 2 yil yoki 2 asrdan so'ng sodir bo'lgan bashoratlarni tasdiqlashimiz kerak. Chunki biz modomiki bir necha daqiqalar ichida sodir bo'lgan bashoratlarning ro'yobga chiqishini ko'rgach, albatta u kishi alayhissalomning uzoq muddatli bashoratlari ham shubhasiz ro'yobga chiqadi deyishimiz kerak. Ammo birov qisqa muddatli mo'jizalar ko'rsatmay turib, uzoq muddatli bashoratlar bilan dalil keltirsa, uni sening aytgan gaping aqlga xilofdir deymiz. Masih Maud alayhissalomning hayotliklarida bergan bashoratlari ro'yobga chiqqan edi va ro'yobga chiqishda davom etmoqda. Jamoaning kun sayin taraqqiy topib borishi bunga eng yaxshi dalil bo'ladi. Allohga duo qilamiz, toki bu bashoratlarning ro'yobga chiqayotgani va qanday qilib ro'yobga chiqayotganini ko'rmayotganlarga aql ko'zi ato qilsin va ularni ko'rsinlar va Alloh taolo iymonlarimizni har soniyada kuchli qilsin. Amin. लंबे अरसे वाली पेशगोइयां करे तो हम कहेंगे कि ये बात अकल के खिलाफ है। बस मसीह अलैहिस्सलाम की तो पेशगोइयां तो आपकी ज़िंदगी में पूरी हुई और आज तक हो रही हैं। जैसे मैंने कहा कि जमात की रोज़ाना तरक्की उसकी दलील है, उसका सबूत है। अल्लाह ताला इन पेशगोइयों के पूरा होने जिस तरह हो रही हैं, इनको नजर न आने वालों को भी बसारत अता फरमाए कि उनको देखें और अल्लाह ताला हमें भी हर लम्हा अपने ईमान में मजबूत करता चला जाए। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व
ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر